Akalar, mana shu rostchalar, ho'kizlar yoniga keldik, navoschalar yoniga. Bemalol aka ko'rib, ko'ngillaring urganini aka, mana shu bo'ladi Ilhomjon deydiganlar bo'lsa aka, nomerlarigacha tashlab qoldirib ketaveramiz. Layk, подписка ni bosishni unutmanglar. Biza olg'a bomba qilamiz. Boshlak. Ho'kizchamiz. Turishlarini qarang. Orqalari. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, zo'rmisiz? Aka, buni necha pul bermayapsiz aka? 22. 23 million so'm bozor so'rayapti, ha? Necha pul bo'lsa berib yuboramiz? Shu 24 tagi. Molimiz sog'lom aka. Qayerda mol aka bu? Chimboyni moli aka. Chimboyni moli. Aka, tish buzganmi yo'qmi? Hali buzov, ha? Hali buzov. Ha, akalar, ikkinchi ho'kizimiz bo'ychangina aka. Orqa kengishlari cho'zimli ekan. Oldilari. Aka, assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Aka, bu bozor necha pul so'rayapti? 25 dan 26 yarimgacha so'rayapti. 25 dan 26,5 milliongacha so'rayapti, ha? Aka, tish buzganmi? Yo'q. Tish hali buzmagan, ha? Hali buzoq, ha? Hali esiga ham kelgan yo'q, ha? Yaxshi aka. 30 aka o'tib beraman. Qayerda mol aka bu? Chimboyamat. Chimboyamatni moli ekan. Qiziq aytganlar bo'lsa mana. Yeyish ichishiga aka javob, ha? 200%. 200% akamiz javob deyapti. Aka, nomer qoldiramizmi? Mayli. Ayting aka. 93lik. 93lik 233 233 13 66. 13 66 raqamlariga bemalol telefon qilishi mumkin. Nasibsa iloyo endi sotilib ketsin. Aytganingizni qiling. Mayli aka, savdoyingiz bersin. Ma akalarimiz 3 ta shurroscha ushlab o'tiribdi. Olasi qoraroq ekan bular. Mana qaranglar aka. Mana bu poychali ekan, ko'z tegmadi. Mana aka. 12ta. Mana o'zimiz jaydari ho'kizchalardan. Chesta chorva mollar. Chesta chorva mollar. O'zimizni nimadan deyapti? Chorva housedan chiqqan deng. Akalar necha pul so'rayapti aka buni? 25 dan deyapmiz aka. 25 million so'mdan deyapsiz aka? 25 million so'mdan deyapti. Bozor necha pul so'radi? 23,5 million so'rayapti. 3 bir joyga. 3 bir joyga 23,5 million so'mdan so'rayapti, ha? Aka, bular tish buzganmi yo'qmi? Buzov aka, hali buzov. Buzov, ha? Alloh hali buzov. Qayerda mol aka? Chimboyni moli. Aka, telefon nomer qoldiramizmi? Yo'q, orqadan aylantirib birov. Akamiz qiziqayapti, orqalaridan o'ng deyapti. Sotilsa shu internetlarda ham sotilib ketsin deyapti. O'rtadagisini orqalari juda kengish ekan. Olib borib boqsangiz, nasibsa 3 oyda xudo xolasa rezultatini ko'rsatadi-da bu. Aka, savdoyingiz bersin. Mayli. Ahmedov Uz. Mana bitta olas o'tkizimiz bor. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka, bozor nechi pul so'rayapti buni novvoschamizga? 24,5 bozor narx so'rayapti, a? Oldilari, orqalari kengish molcha ekan. Aka, qayerda moli bu? Turganmi? Aka, yoshiga to'lganmi, yo'qmi? Buzoq hali, aka. Hali buzoq, ha? Hali buzoq. Budyonni moli ekan. Aka, nechi pul bo'lsa berib yuboramiz? 25 bo'lsa ketadi. Ha, akamiz 25 million bo'lsa sotib yuboramiz deyapti. Aka, telefon nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting, aka. 99lik 99lik 683 683 88 23. 88 23 raqamlarga bemalol murojaat qilaversin, aka. Aka, savdoyingiz bersin. O'zi. Chiroyli shikolat molcha. Qizil rangidan so'rayotganlarga bo'lsa, qiziqayotganlar bo'lsa. Aka, bu bahosi nechi pul ekan bu? Bozor nechi pul so'rayapti? 4 deyapman. 22 qilyapti. Akamiz 24 million baho qo'yyapti ekan, bozor 22 million so'mgacha so'rayapti. Narxlar chiroyligini. Aka, qayerda moli bu? Temirxo'ja. Mana bu qizchamiz orqalari. Bunisi kaltaroq ekan, unisi gazli ekan, ozon ekan. Bu oldilari. Nechi qayerda? Aka, bozor nechi pul so'rayapti aka buni? Ikkalasi bir joyga nechi pul so'rayapti? Aka, yakka ham aytavering. 20 million so'rayapti ekan. Buni 20 million so'rayapti. Bunisi-chi? Qozoqcha aka 22 yarim so'rayapti. Buni zoti qozoq, ha? Aka, qayerda moli bu? Chimboyda moli, ha? Aka, yoshiga to'lganmi? Ikkalasi ham yoshiga to'lgan, ha? Chimboyda moli. Aka, qaysi mol baraka bo'lyapti? Nasib qilsa mana bu ikkita. Ikkovi bir joydami? Bir joyda. Mana bu orqalari. Bunisini orqasi baquvvat ekan. Ahmedov Uz aka. Ahmedov Uz. Jonivor yaxshi semirgan ekanda, ko'z tegmasin. Aka, nechi pul so'rayapti u? 37,5 million so'm savdo bo'lyapti, ikkalasi bir joyga. Ikkalasi bir joyga 37,5 million so'm savdo bo'lyapti. Aka, qayerda moli? Chimboy, Pastdarg'om. Pastdarg'om Chimboyda moli ekan. 37. Aka, yoshiga yetmagan ha hali? Yo'q, ikkalasi. Mana akalar savdosi mana bu yerda bo'lyapti. Bor baraka. Aka, nechi pul bo'ldi buni savdosi? Nasib qilsa. Aka, nechi so'rayapsiz? 7 million 500. 7 million 500 ming so'm savdo bo'lyapti, mana akalar. 500 ming so'm. 500 ming so'm o'rtasida bor ekanman. Xarajatini bilasizmi qancha pul? Qancha gap qilma, qara. Boy aka, berib yuboring ey, mana aka. 500 ming so'm qolibdi, ey, o'rtalaringiz ey. Ha, bir-birimizni olsa kulmaydi, hey. Bir-birimizni olsa kulmaydi. Aka, berib yuboring ey. Qo'ygan ko'tariladi, bittalak savdoyni. Evet, 90 bo'lib ketdi bu. Baraka berganida 1 million ko'tariladi. Hozir malasini qo'yib ko'rsatadi. 1 million ko'tariladi. Unga dedim, kulmangiz. Ha, edi odam yetti. Odam Qachon aytaman? Bir mol so'radim, ey, kuniga mol. Yarim top toza. Ha, to'xtang. Qancha qilasiz? 200 so'm, 200 so'm so'rayapti. Sabr. Manda o'tirib yesilgan foydasi. Og'ayin deb sizlar chovib kelib olgan. Bering endi. Ha, men aytyapman, bering. Hay. Aka, baraka devaring mana aka. Bor baraka chiqarchi. Demaydi, 37,5ga, 38 bo'lsa man aytdim. Aka, yaxshi narxcha bo'pti, ko'z tiymasin lekin. Odar. Udar bo'lyapti. Ey. Ha. Aka, berib yuboring. Ey. Qo'shing. Aka, yurib so'ran qani, berib yubormasa mana. Ha, katta o'ylama, mana Katta o'ylayotgan ana shu molda zo'r harakat. 38 aytib qo'ydi dedi. Xabar mol qilsa bo'ladi. Men aytdim. Akalar, o'z o'rtalaringizda hech narsa qolmabdi-da. Mana akalar, Buxgalter odamlar. Buxgalter odam deyapti akamiz mana. Berib yuboring aka. Qurga pul qolmasin. Ha, menda bir tavakkal bir molingiz so'radi. Odam bir soat odam deb bilmang. Nasibsa 250 ming so'm pul ustida kurashib yotibdi akalar. Ha, akalar, mana. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Salomatmisiz? Mana molchamiz. Aka, bu nech pul deyapsiz aka? Bozor so'raganini ayting bizga. 42 so'rayapti. Ikkovini bir joyga 42 million so'm so'rayapti. Aka, bu yem yalagan, ha? Yem yalagan. Aka, qayerda moli? Ilis safqoz. Ilis safqoz moli. Aka, akalar, mana Ilis safqoz moli ekan. Aka, nech pul bo'lsa berib yuboramiz? 45 bo'lsa ketdi. 45 million bo'lsa, ikkovi bir joyga ketdi, ha? Qaysidan aka? Aka, barakasini bersin. Ahmedov O'z aka. 22 million. Aka, mana 22 million so'm bo'lsa berib yuboramiz. Ha, nukusamiz. Aka, bu yoshidan oshgan, ha? Ha, 2 yosh. 2 yoshmi? Bu ichkariga kirib bo'lmaydi aka. Bu yerda savdo. Ha. Savdo qizg'in bo'layotgan joyga kirgizamiz. Aka, qayerda mol? Ish sovqozlar, ha? Normal molcha ekan. Ya, assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Aka, bu aka, to'xtang, bitta ko'raylik aka. Reklamasini bitta ko'raylik bu akalar, mana. Greenford aka bu. Chesta Greenford. Aka, nech pul deyapsiz buni? Vot jonivor, turishini qarang. Egasi ham xuddi sotilganday olib chiqib ketgan. Ko'rinishlarini qarang. Aka, bozor nech pul so'rabmi? Aka, qo'llik Nech pul? 31 million, ha? Oh, men akam 31 millionga olibdi aka. Mol tuya o'zi qassob. Ye, gap yo'q mana. Jonivor zo'r baraka bo'pti. Ha, Ilhom aka, Ilhomus kanali. Fuq jonivor. Odam yelkasidan ziyod-ku bu. Buni qarang. Ha, qizimiz. Gazli ekan akalar. Orqalarini qaranglar. Akalar. Orqalarini qaranglar. Gazli ekan. Aka, necha pul so'rayapsiz aka buni? 40 deyapmiz. 40 million so'm deyapti akalarimiz. Bozor necha pul so'radi? 35 million. 35 million joyiga so'radi. Aka qayerda mol? Sizlarni moli. Juzlarni mol. Aka necha pul bo'lsa berib yuboramiz? Katta qo'shsa beramiz. Katta qo'shsa, ha? Aka necha yosh bugun? 1,5 yosh. 1,5 yosh molimiz. Molimiz 1,5 yosh ekan.